Yaxshi ham shu ukam borda. Yutuqlari любой qizni oldida без makiyaj undan chiroyliligi to'g'risida maqtana oladi. Любой uka bilan kim ko'p kaltayish o'ynab beradi, chunki meni ukam yengil vaznda kaltayish bo'yicha planeta chempioni. Kimdir meni ukam yutsa, uni qonida точно doping aniqlanadi. Chunki buncha kaltakka eshak ham o'ziga o'zi bismaydi, pichoq tortaveradi. Odam bolasi bunaqa kaltayish mumkin. Eng qizig'i, o'zingiznikidek-da u haligi bir kun kelib xotinim ham даже unaqa bo'lmasa kerak deb. Uka, o'zingizni buyumingizdek turadi-da. Hech kimga borib жалоба, chunki unga tushuntirilgan yoshligida. Akang to'g'risida akang yo'q joyda bo'lsa ham yomon gapirishing bu gunoh deb. Уже sen do'zaxga tushasan deb tushuntirilgan. Akasi tomonidan kutishladi shu usuli bilan. Hamma qo'rqyapti, yoshlar sun'iy intellektga berilib qolyapti. Bu yomon deb. Men qo'rqmayman. Meni ukam sun'iy intellekt o'zini intellektini ham ishlatmaydi ba'zida. Shuning uchun cho'chimayman.